kirib olamiz. Hujjatlarni loginim bilan parol o'zinglarni logininglar bilan parolinglarni terasizlar bu yerga. Xo'p, mana Reikga kirib olamiz. Kirib olganimizdan keyin barchetga olamiz. Misol uchun deb bo'lsak, buni qolganlariga tegamiz. Endi Reikga chiqib mana barchetimiz ochildi. Secret key bilan access key olamiz. Hop. Eng nimasi admin. Bunga yozib qo'yasizlar. Bu faqat o'qish uchun, bu o'qish va yozish, ma'lumot olish va ma'lumot jo'natish uchun. Bu esa doimiy ma'lumot jo'natish, ma'lumotlarni olish, o'chirish, update qilish, ularning barchasiga javob beradi. Bu mana bu yerga agar o'zingizlarda nimalar IP adresiga bo'lsa o'zgarmaydi, shuni yozib qo'yasizlar. Hozir IP adresini o'zgarib turadi, shuning uchun yozmayapman. Hop. Mana access key. Shunday olamiz. Mana access keyga yozamiz. Hozir mana secret keyimiz qani. Public mana secret key bo'lishi kerak. Buni ko'p topdi. Hozir post qilishni bersak, hop, access key, secret keyimiz bo'lishi kerak. Mana secret key mana olib mana secret keyimizni ham yozib oldik. Endi endpoint qismi hop bo'ldi. Hozir finish. Mana endi storage'imizga qayta olamiz. Hop, endi mana shu yerda endpointdan beradi mana. Mana shu yerda endpointga qo'yamiz. Bo'ldi. Endi esa bu yerga public URL qilamiz. Barchet bu yoq, barchet name mana shu. Hozir mana setting qismiga o'tib olamiz. Mana name qismi tamam. Endi public. Hop. Endi enable qilinadi. URL orqali ko'rish. URL so'raganda rasmlarni beradi. Mana public'ni qo'ydik. Yana course qismi barchetda settingisini ham to'g'rilab qo'yasizlar. Course'da ruxsat berib qo'yishingiz kerak. Pause par deliklarga. Va mana shu yerga o'zingizlarni local hostlarni yozib qo'yasizlar. Men hozir barcha local hostlarni mumkin qilib qo'yapman. Albatta secret key va access key bilan birgalikda mumkin bo'ladi.